Real Madrid yangiliklari kanali biz davom etamiz. Assalomu alaykum aziz Real Madrid yangiliklari kanali obunachilari. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa jamoamizga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlarni sizga taqdim etamiz. Boshladik. Real Madrid La Ligada shaxsiy rekordini o'rnatdi. Ispaniya chempionatining so'nggi turida Real Betis bilan durang o'ynadi. Los Blancos La Ligada joriy mavsum 21 ta o'yinda darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Bu klub uchun yangi shaxsiy rekord. Bundan avval jamoa 1986, 87 va 88, 2019-2020 yilgi mavsumlarda 19 tadan quruq o'yin o'tkazgan. Rekord holatda ham jamoa yakunida chempion bo'ldi. Roberto Carlos Chempionlar Ligasi favoritini aytdi. Real Madrid afsonasi Roberto Carlos Chempionlar Ligasi finalida kimning g'alaba qozonish imkoniyati ko'proq degan savolga javob berdi. Agar biz Real Madrid Chempionlar Ligasining hal qiluvchi o'yinida favorit emas desak, yolg'on gapirgan bo'lamiz, deydi Roberto Carlos. 1-iyun shanba kuni Dortmundning Borussiyasi va Real Madrid klublari o'rtasidagi 2023-2024 yilgi Chempionlar Ligasi final uchrashuvi bo'lib o'tadi. Do'stlar, shuni eslatib o'tamanki, eng yuqori koeffitsentlar va eng katta yutuq futbol o'yinlarining bosh homiysi Adinxbet bookmakerlik kompaniyasida. Sevimlilaringizni qo'llab-quvvatlang va kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting. Futbol Real promokodi bilan ko'plab bonuslarni qo'lga kiriting. Bellingham Viniusiusni eng zo'ri deb bilaman. Jude Bellingham Chempionlar Ligasi finali oldidan Viniusius va uning sobiq Borussiyadagi jamoadoshlari haqida gapirdi. 1-iyun kuni Real Madrid yarim himoyachisi avval 3 mavsum to'p tepgan Borussiyaga qarshi o'ynaydi. Bu hafta men sobiq jamoadoshlarim bilan gaplashmadim. Men Sancho bilan gaplashdim va u yerda uchrashishga kelishib oldik. Kelganimda bu yerdagi odamlar meni o'z qanotlari ostiga olishdi va bu men uchun katta ahamiyatga ega, deydi Realning ingliz yarim himoyachisi. U shuningdek hozirgi jamoadoshi Viniusius Junior haqida gapirdi. Vini eng yaxshi holatda bo'lganida unga qarshi himoyalanishning iloji yo'q. Men har doim uni eng zo'ri deb aytaman, deydi Jude Bellingham. Real Kroos o'rniga 2 yulduzni tanladi. Realning germaniyalik legioneri Toni Kroos tez orada boshlanadigan Yevropa chempionatidan keyin professional faoliyatini tugatishini ma'lum qildi. Bu qaror madridliklar uchun kutilmagan bo'ldi. Klub 34 yoshli yarim himoyachiga yangi bitim taklif qilayotgan edi. Endi qirollik klubi Kroosga o'rinbosar topishi kerak. AS nashrining yozishicha, Ispaniya chempioni 2 yulduzni ko'zlayapti. Ulardan birinchisi nemis futboli vakili Bavariyada o'ynayotgan Yozua Kimmich, ikkinchisi Manchester Cityda o'ynayotgan ispaniyalik Rodri. Carlo Ancelotti Chempionlar Ligasi finali oldidan matbuot anjumanida qatnashdi. Borussiya ham xuddi biz kabi Chempionlar Ligasi finalida bo'lishga loyiq. Chempionlar Ligasi finali mavsumning eng muhim o'yini. Bu yerda bo'lganimizdan barchamiz xursandmiz va hayajondamiz. Siz barcha finallarda bo'lgani kabi azob chekishingiz va kurashishingiz kerak. Bu mening Chempionlar Ligasidagi 9-chi finalim. 3 futbolchi va 3 marotaba murabbiy sifatida. Borussiya juda kuchli futbolchilarga ega. Ular PSG'ga qarshi oxirgacha kurashadilar. Qanday qilib Real Madrid Chempionlar Ligasining so'nggi 8 ta finalida 8 tasida g'alaba qozondi? Real Madrid ushbu musobaqada o'z tarixini yaratdi. So'nggi bir necha yil ichida juda yaxshi harakat qilayotgan yosh futbolchilarga o'tish bor. Yoshlar texnik jihatdan zo'r va Real Madrid nima ekanligini tushunishadi. Men ota rolini o'ynayapmanmi? Futbolchilar bilan munosabatlarim juda muhim. Men buni aynan shunday qilishni yaxshi ko'raman. Shaxsiy munosabatlar professional munosabatlardan ko'ra muhimroqdir. Umid qilamanki, biz Toni Kroos uchun Chempionlar Ligasida g'alaba qozona olamiz. U bunga loyiq, deydi Carlo Ancelotti.